Hurmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu zebo to'rov ustoz keldi. Assalomu alaykum. Kim староста? Man. Bugun kim navbatchi? Kim ekan? Kim, kim, kim ekan? Kim ekan? Men bo'lay, men bo'lay, men bo'lay, men bo'lay. Ha, bo'pti, o'tir, doska toza ekan. Староста, turoningdan darsda kimlar yo'q, e'tibor. Oysha, Hanifa. Nargiz. Ha, xo'p, староста, bugun darsda kimlar bor? Salima, Salima, Sharifa, Karima, Arofat, Sabohat, Karomat, Adolat, Zaida, Feruza. Soat o'zing tushundingmi nima deganingizni? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Berroqchi. Assalomu alaykum. Qaylardasan? Kimlar bilan? Yomg'irlardan so'rayman seni. Qo'shnimizni hovlisida olov yondi. Biznikiga o'tib ketib lovlab yondi. Ikkalasi qo'shilishib.